yer yüzünün en munbat tuproqlaridan bo'lgan, yer osti va yer usti boyliqlari mo'l bo'lgan, İslam dünyasının ve Türk devletlerinin şarkıya joylashgan mübarek Sharqiy Turkiston tuproqlari insoniyatning en rezil ve iflos mahlukatları bo'lgan Xitoy tajovuzchilari tomonidan ishg'ol qilindi. O günden bu günge kadar Xitoy tajovuzchilarining dunyoda hech o'xshashi ko'rilib boqmagan, shakli o'zgargan zulm, qiyin qistoq va qirg'inchiliklari davomlashmoqda. Xitoy tajovuzchilari mübarek Sharqiy Turkiston tuproqlarini tamoman ishg'ol qilgandan keyinmi, Sharqiy Turkistonliklarning o'z milliy kimligini va diniy e'tiqodini saqlab qolganligiga asla rozi bo'lmadi. Mübarek Sharqiy Turkiston tuproqlaridan Uyg'ur millatini va islom dinini tamoman yo'qib tashlash uchun nomussizlarcha hujum qilmoqda. Yillardan beri bu rezil qilmishlarini, jinoyatini va niyatini yushirib kelgan bo'lsa-mu, oxirgi 5 yilda bu rezil plani va jinoiy qilmishlari butun dunyoga oshkorlandi. Afsuslanarligi shuki, hech qanday bir davlat Xitoyning o'ziga bevosita va jiddiy tahdid bo'lmaganligi uchun Xitoyning bu tajovuzchilikqa, jinoiy qilmishlariga amaliy tadbir qo'llangani yo'q. Chunki hech qanday bir davlat Xitoyning dunyoni ishg'ol qilish plani borligini, buning uchun yushirin harakat qilayotganligini, o'zining xalqiga va davlatiga ochiq oshkora va jiddiy tahdid ekanligini his qilib bo'lolmayapti. Shuning uchun biz Sharqiy Turkiston xalqi texmi tirishishimiz kerak. Bo'libmi Xitoy tajovuzchilarining O'rta Osiyoda, Pokistonda, Qozog'istonda, Qirg'izistonda, O'zbekistonda ilib berilayotgan tijorat hilasi bilan ziminlarni ishg'ol qilib kengayotganligini butun dunyoga oshkorlashimiz kerak. Eng oldi bilan biz Sharqiy Turkiston xalqi o'z ichimizdan kuchlanishimiz, bir-birimiz bilan hamkorlashishimiz, quruq gap talashishni tashlab, fitna fasodlarga quloq solmay, haq ustida Xitoy tajovuzchilariga qarshi yillardan beri kurash qilayotgan diniy olimlarga, siyosatchilarga, tashkilot rahbarlariga hamkorlashib, ularga yo'ldosh bo'lib, Xitoy tajovuzchilariga qarshi va ularning jinoyatiga qarshi kuchli birlik sapasli qilishimiz kerak. Chunki bizning hech qanday tanlashimiz yo'q, choramizmi yo'q. Chunki zulmga uchrayotgan, qirg'in qilinayotgan, dafsanda bo'layotgan biz Sharqiy Turkiston xalqi. Bizning dardimizni hech qanday bir millat, hech qanday bir davlat his qilib bo'lmaydi. Biz Sharqiy Turkistonliklarning, bo'libmi Uyg'ur xalqining muborak payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga o'xshash va yoki Hazrati Umarga o'xshash iqtidorlik, adil, avliyo sifat yo'lboshchilarining va yoki qahramonlarning chiqishini saqlashimizning hech qanday ahamiyati yo'q. Chunki saqlash, sukut qilish faqat zulmning va qatliamning ortishiga, tajovuzchi Xitoyning kuchlanishiga sabab bo'ladi. Hammamizning hayoti sudek eqib ketyapti. Zulm davomlashyapti, qirg'inchilik davomlashyapti. Vatanimiz Sharqiy Turkistonda millionlarcha qarindoshlarimiz o'ldirilishga, shahid qilinishga davomlashyapti. Dinimiz, Qur'onimiz, izzat obro'yimiz dafsanda bo'lyapti. Butun Sharqiy Turkiston xalqi dinsizlashtirilyapti, xitoylashtiryapti. Hozir nomussiz Xitoy tajovuzchilari tarixda hech ko'rib boqmagan nomussizlarcha jinoiy qilmishlarini ochiq-oshkora butun dunyoga ko'rsatib turib davomlashtiryapti. Hatto tajovuzchi Xitoylarga Sharqiy Turkistonliklarni qirg'in qilish, ularni dafsanda qilish odatdagi bir ahvolga, hatto aylanib qoldi. Biz sukut bilan o'tkazayotgan har bir soatda, har bir kunda qanchalagan Sharqiy Turkistonlik, qanchalagan Uyg'ur, qanchalagan musulmon qarindoshlarimiz qiyin qistoq uchrayotdi, qirg'inchilik uchrayotdi. Qanchalagan musulmon qarindoshlarimiz dafsanda bo'lyapti. Mana bu shundoq og'ir kunlarda, mana bu shundoq inson qalbidan chiqqan jinoyatlar qarshisida bu taraqqiy qilgan dunyo va davlatlar yanada sukut ichida turmoqda. Erkin dunyoda yashayotgan biz Sharqiy Turkistonliklar bo'lsa, davomli boshqalarni ayiblash, qusur izlash, mas'uliyatni boshqalarga do'ngash bilan avora. Eng xatarligi Xitoylar tomonidan yerlashtirgan kimligi aniq bo'lmagan, faqat Uyg'urlar ostiga fitna fasod, talash tortish va ichki dushmanlik seriydigan yozmalarga, gap so'zlarga aldanib, ularga agishib, o'z ichimizdan, ya'ni Xitoyga qarshi harakat qilayotgan, kuchayotgan qarindoshlarimiz orasidan dushman izlaydigan ahvolga tushib qoldik. Biz shunda qolib tushib qoldikki, Xitoy tajovuzchilarining Sharqiy Turkistondagi Allohning uyi bo'lgan masjidlarimizni chekib, o'rniga o'zining arzimas botlarini tiklayotganligini yiroqdan ko'rib, sukut bilan o'tib ketyapmiz. Chunki biz parcha-parcha bo'lib ketdik. Bir-birimizni tashlab etdik. Ayrilganni iyiq yer, bilinganni bo'ri yer degan at so'zimizni unutdik. Yoki bizni unutuldirish uchun birileri taqqutuq sistemalarni kallamizga qashlab qo'yapti. Biz bir turlik bir arga kelolmayapmiz. Biz chet eldagi, bo'libmi Turkiyadagi qarindoshlarimiz, minglarcha yoki yuz minglarcha qarindoshlarimizni bir arga kelib, Xitoyga qarshi birlik saptudish u yoqda tursin, jiddiy ahvollarda, zarur bo'lganda 5 kishining bir arga kelishi nihoyat tasdiq to'xtayotdi. Chunki aramizga uyushtirilib olgan, oshkora va yoki maxfiy bo'lgan, o'zining diniy e'tiqodini, o'zining vijdonini, milliy kimligini beshmochanga sotgan saxta bilarman xoin munofiqlarning 24 soat to'xtamasdan fikrimizni zaharlab, shakar yaltilgan zambarak o'qlarini etish orqali mayli ilmiy jihatdan, siyosiy jihatdan, diniy jihatdan bir-birisiga zid bo'lgan
yüzlerce fikirlerini oturup taşlaş arkalık bir araya kelolmaydigan, bir-birimizni tushunolmaydigan, hatto bir-birimizga dushmanlikdan xalaqan kelib qo'ydi. Hatto bizning yinimizda yashayotgan Uyg'ur millati nomidan Xitoyga rahmat aytib, Xitoyni madhiyalab, Uyg'ur millatini terrorist deyotganlar bir yoqda tursin. Xitoy tajovuzchilarining jinoyatlarini oshkorlash uchun, Xitoyning zulmiga qarshi Sharqiy Turkistonning mustaqilligi uchun kurash qilayotgan diniy olimlarga, siyosiy yo'llarga haqorat qilgan, xuddi Xitoyning orzu qilgan holatda turyapmiz. Sharqiy Turkiston da'vosi undaq fitnaxo'rlarning gapiga ergishib, o'z ishimizdan dushman izlaydigan arzimas da'vo emas. Sharqiy Turkiston da'vosi haq va adolat da'vosi. Sharqiy Turkiston da'vosi islom va musulmonlik da'vosi. Sharqiy Turkiston da'vosi Sharqiy Turkistondagi 35 million Sharqiy Turkistonlikning ve chet eldagi har bir Sharqiy Turkistonlikning ota-onasining, urug' tuqqanlarining, do'st-yoralarining, qo'lim qo'shnilarining, butun Sharqiy Turkistonlikning da'vosi. Shuning uchun biz chet eldagi Sharqiy Turkistonliklar intayin hushyor va aktiv bo'lishimiz kerak. O'z ichimizdagi shaxsiyatchilikni, ayrimchilikni, bo'lginchilikni butunlay himrab tashlab, yuz minglarcha Sharqiy Turkiston qo'shinini hosil qilishga harakat qilishimiz kerak. Xitoy tajovuzchilariga qarshi har bir Sharqiy Turkistonlik o'zining dili bilan, o'zining tili bilan, teni bilan, qo'limizdan kelgan har qanday ish bilan qarshi turishimiz kerak. Shu chog'da go'zal oqibat, g'alaba nusrat haqiqiy mo'minlarga xos ekanligini ko'ra olamiz.